Achimdan o'ldim-ku. Ovqat berasizlarmi, yo'qmi? Ko'zlarimga qara, yolg'on gapiradigan bo'lsang, shu ko'zlaringni bu yoqqa qo'yib olaman. Yo qo'yni pufayni puflataymi? Kelgan kach bo'ladi. E, muncha shirin bu bola. E, voy voy voy, bo'g'irsoq, bo'g'irsoq. Voy bolakay, ey bolakay. Menga qarang, domla. Labay. Bular meni yangi shogirdlarim. Shunaqa deng. Yaxshilab o'rgatamiz. Domlaga. Shunday. Domlaga quy. Yo'q, Oling, men ichvaring, domla, Yo'q, men haligi Olloh kalomida aytgandek. Yo'q, yig'ishlar kalom palomingni qachondan buyoqqa ichmaydigan bo'lib qolding, a? Meni raymi qaytarasanmi? Yo'q, qaytarmayman. Lekin men tavba qilyapman. Tavba qilyapman. Tavba, tavba. Sen o'zing kim bo'lsan, tavbang nima bo'lardi? Ha? O'g'ri qarisa so'pa, g'ar qarisa Vajohatimni ko'rib, qanday ulug' zot bilan uchrashib qoldi deb o'ylayotgan bo'lsalaring kerak. He, bizni asl zotimiz.